2021-yil 10 oy mobaynida respublikamiz hududidagi yo'llarda 7681 ta yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Mazkur hodisalar tahlil etilgan vaqtda 1221 ta holatda haydovchilarning tezlik me'yoriga rioya qilmasligi oqibatida ko'ngilsiz hodisalar yuzaga kelgan. Tezlik me'yoriga rioya qilmaydigan haydovchilarning qoidabuzarliklariga chek qo'yish maqsadida yo'llarda ko'chma hamda qo'zg'almas radarlardan foydalanish amaliyoti yo'lga qo'yilgan. Ko'rib turganingizdek, ushbu Nexia 3 rusumli transport vositasi onlayn rejimida avtomatik tarzda ishlovchi maxsus radar qurilmalari bilan jihozlangan. Yo'l patrul xizmati xodimiman. Toshkent viloyatida xizmat olib boraman. Maxsus radar bilan jihozlangan avtomashina menga biriktirilgan. Ko'proq aholi yashash joylarida, piyodalar ko'p qatnaydigan joylarda xizmat olib boraman. Faoliyatim davomida har xil tezlikda o'tgan avtomashinalar qayd etiladi. Hattoki meni o'z xizmat vaqtimda 200 km/soat tezlikda o'tgan avtomashinalar ham qayd etilgan. Mazkur moslama o'zi bilan bir yo'nalishda hamda qarama-qarshi yo'nalishda harakatlanayotgan transport vositalarining tezligini nazorat qiladi. Shunday haydovchilar ham borki, kelib e'tirozlar bildirishadi. Ularni avtomashinasini davlat raqami orqali planshetda tekshirgan vaqtlarimda ular 3-4 marotabalab tezlikka amal qilmasdan qoidabuzarliklar qilganligi aniqlandi. O'zim uchun shunday xulosaga keldimki, ko'proq tezlik me'yoriga rioya qilmaydigan haydovchilar kelib e'tiroz bildirishar ekan. Ayrim vaziyatlarda yonimda shunaqa tezlikda o'tadi shopirlar, men qo'rqib ketaman ularning tezligidan. Biron korxona bo'lib qolmasin yo'lda. Shopirga ham joniz achiydi misolda, ya'ni inson u ham. Har xil vaziyat bo'ladi. Oldinda u bilan chiqib qolishi bor, shuni to'xtatish bilish kerakda misol shopir. Shuning uchun tezlik berilgan, me'yor qo'yilgan, izna qo'yilgan uning uchun 70 yurilsin, har bir joyga qo'yilgan. Haydovchilarga bitta iltimosimiz, tezlikni oshirmay, qoidalarga rioya qilib yurishini so'raymiz. Ko'rib turganingizdek, yoritish moslamasi tungi vaqtlarda avtomobilning davlat raqam belgisini tiniq qayd etadi. Tezlikni oshirish bu avvalambor o'zimizni tanimizga, salomatligimizga ziyon, bizga atrofdagilarni ham sog'lig'iga bizga ziyon keltirishimiz mumkin. Tezlik oshirib, avtomobilni tez boshqarish bizga boshqaruvni ham tez yo'qotishga sabab bo'lishi mumkin. Boshqaruv yo'qotish bu eng xavfli narsalardan bittasi, chunki bizani yonimizdagi avtomobillarga, mashinalarga ham tegib ketishimiz mumkin. Mening fikrim bo'yicha tezlikni o'sha belgilangan 70 me'yordan oshirmasdan shu 70 da yursak menimcha juda ham to'g'ri bo'ladi. Hozirgi kunda maxsus radar moslamalari bilan jihozlangan avtomobillar Farg'ona, Andijon, Namangan, Toshkent, Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida mavjud bo'lib, jami 60 tan tashkil etmoqda. Yaqin kunlarda respublikamizning barcha hududlarida bu kabi maxsus jihozlangan avtomobillar faoliyatini yo'lga qo'yish choralari ko'rilmoqda. Tezlikni nazorat qilish orqali yo'llarda ko'ngilsiz hodisalarning oldini olish mumkin. Tezlikka qarshimiz deya baralla bong urayapmizmi? Uning nazoratini amalga oshiruvchi vositalar faoliyatini ham to'g'ri qabul qilaylik. Mazkur moslamalar faqatgina qoidabuzar haydovchilar uchun yo'llarda ko'ngilsiz hodisalarning oldini olish maqsadida foydalaniladi. Barcha haydovchilardan eng avvalo qoidalarga rioya qilishlarini, o'zlari va atrofdagilar salomatligini asrashlarini so'rab qolamiz.